قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalamu alaykum saboqdoshlar. Hozir biz 7-darsni o'qiymiz. Bugungi darsimizda asosliq o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun birinchidan biz ismlarni aniq qilish uchun, ya'ni arab tilida biz aniq degan gapni ma'rifa deb ataymiz bundan keyin. Ya'ni ismni aniqsiz holatdan aniq holatga o'tkazish uchun alif lamni akirib buni aniq qilamiz degan. Ya'ni at-talibatu bo'lsa bu hiliqi qiz o'quvchi degan bo'ladi. Endi alif lam ilgirki so'zni o'ziga qo'shishni talab qiladi. Ya'ni alif lam qo'shilgan bir so'zga oldida bir so'z kelgan bo'lsa, shuni qo'shib o'qiymiz. Endi xo'sh, masalan zahabat bu qanday fe'l deganda bu uchinchi shaxs, ya'ni g'oib, uchinchi shaxs ayollik birlik shaklidagi fe'l. Ya'ni zahabat bo'lsa ketdi degan bo'ldi. Ketdi. Zahabat oxirgi ta sakin holatda. Endi alif lam ilgirki harfni o'ziga qo'shishni talab qiladi dedik. Endi bu sakinlik ta'ni alif lamni qo'shmoqchi bo'lsak, qanday holatda qo'shamiz? Sakin degan bu to'xtaydigan bir o'qilish shakli tursa, masalan zahabat, endi buni qo'shgan vaqtimizda qanday qo'shamiz deganda, bu sakin harfi ta harfda bo'lib qolsa, buni zirga o'zgartirib qo'shamiz. Ya'ni zahabat, zahabatit talibatu bo'ladi. Zahabatit talibatu. Xo'sh, endi bu sakin mimda bo'lib qolsa, buni pesh holatga o'zgartirib qo'shamiz. Masalan, qara'tum, o'qidingiz sizlar. Ya'ni bu ikkinchi shaxs, o'qidingiz sizlar, ikkinchi shaxs. Erlik ko'plik shakli. Endi bu alif lam qo'shilgan bir so'zning beshida keldi. Ya'ni alif lam ilgirki harfni o'ziga qo'shishni talab qildi. Unda bo'lsa, bu sakin bilan o'qig'ili bo'lmaydi. Buni qanday harakat berib turib biz o'qiymiz deganda, agar sakin mim harfida bo'lib qolsa, buningga pesh harakatini berib turib o'qiymiz. Masalan, qara'tum al-Qur'ana bo'lsa, qara'tumul Qur'ana. Ya'ni buningga pesh harakatini berib turib qanday qilamiz? O'qiymiz. Masalan, assalomu alaykum. Bunga javob qilgan vaqtimizda va alaykum assalom. Assalom da alif lam bor. Chuqur buning ilgirki kelgan harfni bundan qanday qilishimiz kerak? Qo'shishimiz kerak. Va alaykumus salam bo'ladi. Ya'ni mimni qanday qilamiz? Pesh qilamiz. Va alaykumus salam. Mana shunga o'xshash. Biz buni qisqacha ilgirki darslarimizda so'zlab bo'lgan, shundaqmi bugungi darsimizda kelgachga buni qisqacha tushuntirib o'tdik. Endi ikkinchi qilib o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun xo'sh, kana bu fe'l bo'ldi degan ma'nosi bor. Va shundaqla idi degan ma'nosi bor. Bo'ldi, idi. Fe'l bo'lgan ekan buning aylik shakli bor, ayollik shakli bor, birlik shakli bor, ko'plik shakli bor. Uchinchi shaxs shakli bor, ikkinchi shaxs shakli bor. Ya'ni biz yuqorida turlashni o'rgangan fe'llarningki hamma shakli shuning tushadigan shakli bor. Endi bugungi darsimizda bu kanni sizlarga maqsad qilib o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun nima deganda, shu esimizda bo'lish kerakki, kana arab tilida fi'lun noqis deb ataladi. Ya'ni kamtuk fe'l deb ataladi. Bu kamtuk fe'l degan qanday fe'l, buning qanday xususiyati bor? Buni biz nima uchun boshqa fe'llarni kamtuk fe'l yoki boshqa ism bilan atamaydi ekanmiz? Nima uchun bu kaniga kelgan vaqtimizda buningga bir kamtuk fe'l, noqis fe'l degan ismni qo'yib qo'ymaymiz deganda, chunki buning boshqa fe'llarga o'xshamaydigan bir xususiyati bor. Qanday xususiyati bor deganda, bu odatdagi normal mubtada xabar, ya'ni ega xabardan tarkib topgan bir jumlaning beshiga kirib, shu jumlaning mubtadasini o'zining ismisi qiladi, xabarini o'zining nimasi qiladi, xabar qiladi. Xuddi inniga o'xshash. Ammo o'xshamaydigan tarafi ismisi, kanning ismisi, ya'ni dastlabki ilgirki mubtada kanning ismisi bo'lib nima o'qiladi deganda pesh o'qiladi. Xabar uchun zar o'qiladi. Dal inniningki aksicha. Inna mubtada xabarlik jumlaning beshiga kirib,
Mubtadani o'zining ismisi qilib zavar qilatdi, xabarini o'zining xabari qilib pesh qilatdi. Endi kana mubtadani o'zining mubtadasi xabar ismi qilib nima bo'ladi? Pesh qiladi, xabarini zavar qiladi. Masalan, kana endi bu al-mudarrisu jalisun. Bu bir mustaqil jumla. Kanani ekilishdan ilgari bu mustaqil jumla. Al-mudarrisu mubtada, jalisun xabar. Ya'ni ega xabardan darak topgan bir mustaqil jumla. Endi buningga o'qituvchi, o'ltirg'uchi degan gap. Endi buningga kanani qo'shmoqchi bo'lsak, ya'ni o'qituvchi, o'ltirg'uchi ide demoqchi bo'lsak, o'ltirg'uliq ide demoqchi bo'lsak, kanani eklaymiz. Kanal mudarrisu jalisan bo'ladi. Jalisan. Bu yerdagi nima o'zgarib ketdi? Zavarga o'zgarib ketdi. Nima uchun? Endi bu yerdagi mudarrisning tashviq qilish sababi mubtada demaymiz. Chunki bu yerda mubtada xabarlikdan chiqib ketdi bu kananing kirishi bilan. Bu yerda biz mudarris nima deymiz? Kananinki ismi deymiz. Jalisan nima deymiz? Kananing xabari deymiz. Dal zavar o'qilishining sababi kananing xabari bo'lganligi uchun. Demak, kananing ismisi pesh o'qiladi, xabari uchun zavar o'qiladi. Endi bu kananinki erlik va ayolligi bor. Chunki bu bir fiil. Masalan, kananing ayolligi kanat. Kanat. Endi kanati talibatu jalisatan. Endi kanni kirishdan ilgari at-talibatu jalisatun. Mubtada xabar. Mubtada xabarga nima o'qiladi? Pesh o'qiladi. Mubtadan pesh o'qiladi, xabarni uchun pesh o'qiladi. Endi kananing kirishi bilan kanat. Chunki ayollik bo'lg'achqa kanat keldi. Kanat asli taqanda sakin. Keyin alif lamliq bir ism kelgachga alif lam ilgarki harfni qo'shashni qanday qiladi? So'raydi, talab qiladi degan. Endi bu ta'ni ta'di sakin bo'lib qolsa nima o'zgartirdik? Zirga o'zgartirdik. Kanatit talibatu jalisatan. Taliba pesh o'qildi, kananing ismisi bo'lib, jalisatan zivor o'qildi, kananing xabar bo'lib deymiz. Endi 3-chi qilib o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun. Endi biz fe'llarni turlashni, o'tgan zaman fe'lni turlashni o'rganib bo'ldik. Endi keyingi, ya'ni 8-darsimizda biz o'tgan zaman fe'l bilan qo'shilishimiz, yig'inchoqlab qo'shilishimiz. Xo'sh, masalan, daraba urdi, xuddi jalasa, zahaba deganga o'xshash. Urdi. 3-shaxs erlik birlik, ya'ni urdi, kim urdi? U urdi. Daraba urdi. Darabat urdi, u ayol urdi. Darabta urdun sen 2-shaxs. Darabti urdun sen ayol 2-shaxs. Darabtu urdum men 1-shaxs. Birlik darabtum urdun lisala 2-shaxs erlik ko'plik. Endi qaraydigan bo'lsak. Endi bu yerda o'rgatmoqchi bo'lganimiz nima deganda, endi mushu fe'llarga domairlar, ya'ni olmashlarningki ulanib keladigan, ya'ni muttasil shaklni qo'shmoqchi bo'lsak, qanday qo'shamiz deganda, masalan, darabahu, darabahu. Uni urdi. Darabat ayol kishi uni urdi. Ayol uni urdi demoqchi bo'lsak nima deymiz? Darabat shundaqo. Darabathu. Uni qanday qildi? Udi. Endi sen uni urding demoqchi bo'lsak-chi, darabtahu. Urding sen uni. Darabti ayolliqa, ayol sen urding demoqchi bo'lsak, darabtihi. Ya'ni ayol kishi siz uni qanday qildingiz? Urdingiz. Darabtu urdum men. Endi bunga uni urdum men demoqchi bo'lsak, darabtuhu. Uni qanday qildim? Urdim. Darabtum urdingizlar. Endi bu yerga huni qo'shmoqchi bo'lsak nima deymiz? Mim nima o'zgaradi? Pesh o'zgaradi. Endi mishada sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan bir mazmun bor. Bu yerda mim bilan haning o'tirga bir vo eklaymiz. Masalan, darabtum qo'shmoqchi bo'lsak, darabtum, darabtumuhu. Qanday? Darabtumuhu. Xo'sh. Endi bu yerdagi voni nima deb ataymiz? Buning ismi nima? Deganda, buni arab tilida vavul ishba' deymiz. Ya'ni to'yg'izish vavi deb tarjima qilsak, shunda chiqadi buning tarjimasi. Ammo o'z holati atig'imiz yaxshi buni. Vavul ishba' deymiz. Endi oxirida sizlarga aytmoqchi bo'lgan mazmun nima deganda, bu ilgirki darslarimizda bunday qurilmalar chiqqan. Masalan, Abbasni udingmi, Mahmudni udingmi? Choy ichdingmi, qahva ichdingmi? Futbol o'yindingmi, basketbol o'yindingmi? Ya'ni ikki ishning birida so'moqchi. Ikki ishning qanday birida so'moqchi. Ma'qul jumla qurilmasi bak muhim ham ko'p uchraydi. Endi buni qanday tuzimiz deganda,
Esimizde bo'lsin. Biz ikki ishni so'moqchi. Ikki ishninki birini qilganligini qanday qilmoqchi? So'moqchi. Unda bo'lsa, bu jumla tuzmak nihoyat oson. Ya'ni biz so'moqchi bo'lgan ikki so'zni, ikki ishni jumlaning ikki beshiga kelamiz. Ikki beshiga kelamiz. Ondan keyin urush yoki undan boshqa almash olsun yoki piyol olsun bunu o'ttirga kelamiz. Masalan, ishdan bu degan gapdagi ishdan bu piyolni o'ttirga kelamiz. Masalan, qahva ishdan bu, choy ishdan bu desak, bu yerda biz qahva, choydan iborat ikki ishni so'moqchi. Unda bo'lsa, ikki ishni jumlaning ikki beshiga chiqamiz, o'ttirga piyolni kelamiz. Masalan, hamda sualda bu, sual bo'lgandan keyin cho'qim buning sual qo'shimchasi kelishi kerak. Sual qo'shimchasining o'rni doim jumlaning beshida. Buni deyish ketmaydi. Ya'ni asharib demaymiz. Aqahvatan sharibta am, ya'ni yoki deyish uchun am eklamiz. Am shaya. Ya'ni ikki ishni qanday qilamiz? Beshiga kelamiz. Endi bu kishi ismi bo'lib qolsa shunday qilamiz. Masalan, Abbas Mahmud darabda dedi. Yani Abbas'ni udunmu, Mahmud'ni udunmu? Biz bir yerde ikki adamni so'moqchi. Sizning o'g'anligingizdan qancha adam? Ikki adamni. Demak, bu ikki adamni jumla ikki beshiga kelamiz. Urush degan bu nimani? Fe'lni o'ttirga kelamiz. Endi sual qo'shimchasi doim jumla nada keladi? Beshiga keladi. Bu asli holat, bu bir qoida. Am deb bunga bir yoki deb degan ma'ni bildiradigan bir harfni kelamiz. Masalan, Abbasan darabta am Mahmudan deymiz. Abbasan darabta am Mahmudan. Abbasni udunmu yoki nimani? Mahmudni udunmu. Ya'ni bu jumlada biz so'moqchi bo'lgan ikki odam jumla keldi, ikki beshiga keldi, fe'lna keldi, o'ttirib keldi. Bu ilgirki darslarimizda chiqqan. Bugungi darsimizdagi asosli mazmunlar mana shu. Buning qolgan tarafini bo'lsa, keyingi darslarimizda so'zlab o'tamiz. Endi biz darsimizni boshlab ketaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Ad-darsus sabi', 7-dars. Bu dadi bilan balla o'tirisidagi dialog. Endi biz bu dialogni yaxshi tushunish uchun oldin bilan yangi so'zliklarni bir o'qib tushunaylik. El-kelimatul cedide, yangi so'zlar. Miknasatun, süpürge. Mekanisu, süpürgeler, köpük şekli. Sullamun, şota, pelempey. Şota, pelempey. Selalimu, şotolar, pelempeyler. Menaretun, munar, munar. Nezzaratun, közeynek, közeynek. Nezzaratun, közeynekler. Aceletun, çak, maşinin çakı. Lihyetun, sakal. Sakal. Luhan, sakallar. Suratun, resim. Suvarun, resimler. İzaatun, radyo stansiyasi. Dikkat. İzaatun degan gap radyo degan ma'nosini beramiz. Ammo bu oldimizdagi radioni anglaydigan uskuniga qaratilmaydi. Ya'ni stansiyaga qaratiladi. Masalan, radiodan bunda deb angladim deganda izaa kelamiz. Ammo bu radio xuddi televizordan bunda ko'rdim deymiz-ku, mana shunga o'xshash. Ammo radio degan uskunani arabcha radio deydi. Ammo radiodan bir narsa angladim demoqchi bo'lsa, uskundan demaymiz, stansiyani anglaymiz-da buni. Unda bo'lgan ekan, buni izaa degan radio stansiyasi degan gap. İzaat radio stansiyasi. Yana birga izaaniki tarqitish degan ma'nosi bor. Alin yuqori ustun degan gap. Masalan, yuqori ovozda demoqchi, bi savtun ali deymiz. Ya'ni yuqori ovoz, ya'ni alin yuqori ustun. Sabunun supun. Umumiy atalg'u. Supun masalan, badan supun hammasi umumiy atalg'usi. Al-barihatu akşam. Mulavvanun renglik. Asirun içimlik. Portakalun apelsin. Sabahun ettigen ettigen. Kuratul kadem futbol. Kuratus selleti basketbol. Nisfun yerim.
yerim. Bir narsaningki yerimi. Nonning yerimi bo'lamdi, kitobning yerimi bo'lamdi. Har qanday narsaning yerimiga nisbun deb ataymiz. Masha mangdi. Bu bir nima o? Fiil. Akhadha oldi, tutdi. Oldi, tutdi degan gap. Wada'a qo'ydi. Vajada topdi. Bahasa an izledi. An degan harf birga keladi buningga. Bahasa an desak izledi degan gap. Masalan, bahastu anka. Bu bir fiil. Bahastu anka desak seni izledim degan bo'ladi. Agar buni anni akama akasak, bu izledim emas, tadqiq qildim degan bo'ladi. Shu izledim degan ma'nosi bir uchun cho'qim anni birga kelamiz. Da bo'lsa biz tekstimizni boshlaylik. الدرس السابع يتنج درس. الأب: أين ذهبتم بعد الدرس يا أبنائي؟ بالرم. درستن كين قياق بعدنا. ذهبنا إلى الملعب. ميدان غا بعدق. ذهبنا بعدق. أكرة القدم لعبتم أم كرة السلة؟ Futbol o'ynadanlarmi yoki basketbolmi? Biz bayatdan darsni ilgari tushuntirgan jumla tarkibiga qaranglar. Biz futbol o'ynaganligi yoki basketbol o'ynaganligi ikki ishning birini so'ramoqchi. Unda bo'lgan ekan bu ikki ish jumlaning asli keladi, 2-5 keladi. Ya'ni akuratul qadam. Undan keyin fe'lna keladi, o'ttirib keladi. Akuratul qadam la'ibtum am kuratas sallati. La'ibna al-yawma kuratul qadam. Bugun oynadık futbol. Yani bugün futbol oynadık. La'ibna kuratas sallati fil usbu'ul madi. Ötken haftada basketbol oynadık. Ama zahabtum ilal maktabatil yawm. Bugün kütüpxanaga bormadinglarmi? Yani şu sual qanday shakldagi sual? Buluşsiz shakldagi sual. Yani bordinglarmi emas, bormadinglarmi? Bunda buluşsiz sualga buluşuq şekilde cevap vermekçi olsak ne deyimiz? Bela, yaqay. Zahabna, qanday qildik? Bordik. Mada qara'tum hunak? U yerda nima o'qidinglar? Qara'na suhufa. Nima o'qidik? Gazet o'qidik. Asami'tumul akhbara min al-idha'ati al-yawm? Bugun radiodan xabar angladinglarmi? Qaranglar. Asami'tumul. Demek böyle tum tum şunda o sami'tum anladığınızda bu keyin elif lamlıq bir sözge geçke bunu qo'shib o'qiymiz. Qo'shib o'qigan vaqtimizda mim sakin bo'lib qolsa qanday harakat bilan o'qiymiz? Pesh harakati bilan. Asami'tumul akhbar. Naam sami'naha shundaq. Uni qanday qildik? Anladik. Min ayyi idha'atin sami'tum? Qaysi radiodan anladinglar? Ya'ni bu yerda qaysi radio demakchi o'g'ini? Qaysi xil, qaysi stansiyadan demakchi, qaysi xil chastotadan degan gap. Sami'na min 3 idha'at. 3 stansiyadan yoki radio stansiyadan qanday qildik? Anladik. Min idha'atir Riyad, Riyaz stansiyadan va idha'atil Qohira va idha'atil London. London radio stansiyadan va Qohira radiosidan qanday qildik? Sami'na anladik. سمعت أن إبراهيم مريض وأنه في المستشفى. Anladım سمعت جزمن إبراهيم كسل وأنه وجزمن o doktorxonada. أصحيح هذا bu rastmı? Sahih deganimiz rast degan gap. Naam, hada sahihun. Shundaq bu rast. Shafahullah. Bu dua. Allah onun şifalık bersin degan. Amin. Allah icabet qilsin degan gap. İcabet qil degan gap. Mata dakhala al-mustashfa? Doktorxonaga qachon kirdi? Dakhala qabla 3 ayyam. 3 kun ilgari kirdi. Ayna al-kitabu dhul ghilaf al-ahmar alladhi kana fi ghurfati? Qarama. Qani kitap. Hamda zo degan nima? Liq. Biz buni ilgari darsimizda so'zlab bo'lgan, liq. G'ilaf chu tosh. Al-ahmar qizil, ya'ni
qizil toshliq kitob qayerda? Allazicho diki tiki qanqan. Yatqimdiki kanacho bo'ldi edi degan shundaqo. Yatqimdi bo'lgan qizil toshliq kitob qayerda? Ara'aytumuhu uni ko'rdinglarmi? Deydi qaranglar. Ra'aytum asli. Alif istifhamning alifi. Buning vo bu ha qo'shimchisini qo'shish uchun buni nima qilamiz degan? Vo nima qilamiz degan. Ya'ni ara'aytumuhu uni qanday qilamiz? Ko'rdinglarmi? Ana akhadtuhu al-barihata wa qara'tu nisfahu. Man akhadtuhu aldım uni al-bariha akşam ve okudum onun yermini. Yani ben onu akşam elip onun yermini qanday qildim? Okudum. Ve ayna al-majallattu allati kanat tahta zaka al-kitab? O şu kitabning ostidagi yani allati kana bo'lsa kanat bo'lgan. Allati g'anqan. O şu kitabning ostida bo'lgan jurnal qayerda? Nima uchun bu yerda kanat keldi? Ayollik shaklda. Chunki kanat nima bo'lgan bu yerda? Majalla. Chunki bu majallaga qaytganlik uchun. Majalla ayollik, oxiri ayollikning ta'siri bo'lg'achqa kanatmi ayollik shaklda keldi deymiz. Ahadihi hiya bu shumu. Bu shumu. Qaranglar. Bu u degan gap shunday. Bu umu. La al-majallatu zatul ghilafil asfar. Yo'q. El-majalla qarang, ini qalat keldi. Chunki bu yerda buni so'g'an dadasimi biladi, bolasimi uchun biladi. El-majalla. Heliq jurnal, ya'ni men degan jurnal degan gap, heliq jurnal sariq toshliq. Zatu ayollik shakli, zu erlik shakli. El-majalla ayollik bo'lg'achqa zatu ayollik shaklida keldi. Hiya indi o menda. Indi degan mening qashimda degan gap menda. Akhadtuha al-yawm. Uni bugun oldim. يرن الجرس فيقوم مروان ويفتح الباب وتدخل أخواته. يرن çelnudu. الجرس qo'ng'iroq çelnudu. فيقوم fa an degan gap, yaqum turdu degan gap. An turdu Marvan va yaftahul bab va eshikni ochdi. Va tadkhulu va kirdi akhawatu. Uning qiz qarindoshlari kirdi. Hamda qizlik shakldagi piyalla chiqadi, qaranglar. Hamda qizlar kirgan ekan, albanat qizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Al-jami' hammasi va alaykumussalam va rahmatullohi va barakatuh. Ayna zahabtunna ya banati? Ey qizlarim, nega bardinglar? Zahabna li ziyaratil mudirati. Mudirni yo'qlash uchun bardik. Amashaytunna am zahabtunna bis sayyara? Minib bardinglarmi yoki mashina bilan bardinglarmi? Qaranglar, bu minish va mashina bilan birlashishda bir ikki ish bor. Shunga bu ikki ishni jumlaga chiqqan, 2-5 ga chiqqan. Mashayna li'anna baytaha qaribun min madrasatina. Mashayna mangdoq biz, ya'ni mangdoq li'anna chunki uning uyi maktabimizdan yaqin. Huwa baynal masjidi wal madrasati. O masjid bilan maktabning o'rtasida. Awajadtunnaha fil bayt. Wajadtunna tapdinglar degan gap shunday go, alif istifham. Tapdinglarmi sizlar uni, ya'ni u ayol mudirni fil bayt uyda tapdinglarmi? Ya'ni uyda bormi ekan, uyda tapdinglarmi? Na'am, wajadnaha. Shundaq uni tapdiq. Jalasna indaha thulutha sa'atin. O'ltidiq uning qishida thulutha qaranglar. Thulutha degan gap sanlar 3dan 1 degan gap. 3dan 1. Thalasa 3, thuluthu 3dan 1. Buni biz darsimizning oxirida o'qiymiz. 3dan 1. Soat, 1 soat degan gap. 1 soatning 3dan 1da uning qishida qanday qildik? O'ltirdik. Ya'ni bu 1 soatning 3dan 1 degan qancha bo'ladi? 20 minut. Uning qishida 20 minut o'ltirdik. Va kharajna min baytiha fi as-sa'ati al-khamisati. Va chiqdik uning uyidan
Saat 5'te. Saat el-hamise 5. Saat el-hamise olsa 5-ci. Yani saat 5'te deyin gap. Ara'aytunnal miknesete ya banat. Ey kızlar, spikini gördünlermi? Bahastu anha kathira ve ma vecettuha. Onu köp izledim, kathira. Ve ma vecettuha. Ve onu qanday qilmadim, tapamadım. Ana vada'tuha tahta sullami hada sabah. Men onu koydum şotunun astıga bu ettigen. Yani bu ettigen, yani bugün ettigen degan gap, ha. Bugün ettigen şotunun astıga onu qanday qildim, koydum. Ya ummi, ey ana, afis thallajati ma'un barid, nahnu aytash. Ana, to'nglatquda soğuk su barmı? Biz ussuz. Abishir. Abishir deganimiz bu arablarda nayt ko'p ishlatiladi. Hozir ig'izlanajaq ishlatiladi bu. Abishir deganimiz bir ishqa nisbatan qo'shilgan baliqqa ishlatiladigan so'z. Ammo buning asli ma'nosi xush xabar degan gap, ha. Abishir deganimiz xush xabar eling, xush bisharat eling degan gap. Abishir degan gap, ya'ni ba degan gap. Xush xabar eling. Fiha ma'un barid. Uningda so'g'uq suv bor. Wa asiru burtuqal va apelsin suyi bor. Xo'sh, unda bo'lsa tekstimiz shu yerda tugadi. Unda bo'lsa biz mashqni boshlaylik. Tamarin ko'nikmalar. Birinchisi ajib anil as'ilatil atiya. Tuandagi savollarga javob bering. Xo'sh, unda bo'lsa buni sizlar tekstga asosan javob berasizlar. Masalan, birinchisi ayna zahabal abna'u ba'da dars. Bolalar darsdan keyin nega bordi deydi. Nega borgan? Ikkinchisi maza qara'u fil maktaba. Ular kutubxonada nima o'qidi? Min ayyi iza'atin sami'ul akhbar. Xabarlarni qaysi radiostasiyadan angladi? Manillazi akhadal kitab. Kitobni olgan kim? Buningga sizlar tekstga asosan javob berasizlar. Pishiq tekstni tushunib bo'lgandan keyin bunga arabcha javob berasizlar. Bu sizlarga topshiriq. Ikkinchisi ضع هذه العلامة الصحيحة أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامة خطأ أمام الجمل غير الصحيحة. Endi bu to'g'ri belgisini to'g'ri jumlaning oldiga, xato belgini xato jumla, to'g'ri emas jumlaning oldiga qo'ying deydi. Ya'ni bu tekstga asosan. Birinchisi qaraylik. La'ibal abna'u kuratal qadam fil usbu'il madi. Bolalar o'tgan haftada futbol o'ynadi deydi. To'g'rimi, xato? Xato. Chunki bolalar o'tgan haftada nima o'ynagan? Basketbol o'ynagan. İkincisi, dakhala İbrahimul mustashfa qabla 3 ayyam. İbrahim doktorxonaga 3 kun ilgari kirdi deydi. To'g'rimi, xato? Tekstni buni pishib o'qigan bo'lsangiz, chuqur buni qanday qilasizlar? Javob berasizlar. Üçüncüsü, semi'al abna'ul akhbara min iza'atil Qahira. Anladı balalar xabarini Qahira radyosudan, Riyaz radyosudan ve London radyosudan. Doğru mu, xato? El kitabu gilafuhu asfar. Heliq kitap onun teşi nima? Yani muqovisi siriq deydi. Doğru mu, xato? Beytul mudirati beynel mescidi vel medrese. Mudirning uyi masjid bilan maktabning o'rtasida deydi. Oltinchisi al-um vajadatil miknasa deydi. Ana süpürgeni topdi deydi. To'g'rimi, xato? Üçüncüsü ajib anil as'ilatil atiya. Tuandagi savollarga javob bering. Hadihil as'ila laysat mabniyatan ala ad-dars as-sabi'. Bu savollar 7-darsga munosabatsiz deydi. Qarang. Endi bunga sizlar o'zingizlar ishingizdan chiqarib arabcha javob berasizlar. Bu sizlarga topshiriq. Birinchisi mata kharajtum min al-fasl. Sinfdan qachon chiqdinglar deydi. Bunga o'zingizlar bilib kharajna ba'da as-salat aw kharajna ba'da al-maghrib deganga o'xshash xalagan javobni berasizlar. Ikkinchisi ayna zahabtum ba'da ad-dars. Darsdan keyin nega bordinglar deydi. Zahabna ba'da ad-dars ila al-masjid yoki zahabna ba'da ad-dars ila al-maktaba deganga o'xshash javob berasizlar. Qolgan o'zingizlar. To'rtinchisi anni fil fa'ila fi kullin min al-jumalil atiya. Tuandagi jumlalardagi hammasidagi fa'ilni ayollik o'zgartiring deydi. Qaranglar. Birinchisi asharibtumul qahvata ya ikhwan. Ey qarindoshlar, qahva ichdinglarmi deydi. Endi bu jumladagi fa'il qayerda?
Biz fa'ilni tepishdan ilgari avval fe'lni topamiz. Ya'ni ish harakatining qilg'uvchisini tepishdan ilgari qanday qilish kerak? Ish harakatini tepish kerak. Ish harakatini tepib bo'lgandan keyin fa'ilni topmoq oson. Bu jumladagi ish harakat qaysi? Diqqat. Qarindoshlar qahvani ichdinglarmi? Ish harakatini fe'l qaysi? Ichdinglarmi? Ya'ni ichdinglar degan bu fe'l. Unda bo'lsa sharibni nima ekan? Fe'l ekan. Kimken içkini? Bu ish harakatini qilgani kimken? Tum ichdinglarmi? Ya'ni sizlar. Yani silerken fa'ili. Qani u gap desa, sharibtumdagi tu shana nima bo'ladi? Fa'ili bo'ladi. Endi asharibtun degan bu erlik ko'plik shunday-ku. Tum buning fa'ili bo'ldi. Endi buning ayollik shakli qaysi deganda sharibtunna. Unda bo'lsa bo'ladi asharibtunna. Ya'ni asharibtunnal qahvata ya akhawat. Cho'qim o'g'il qarindoshlar bo'lmaydi. Bu yerda xitob qilingan o'zgargandan keyin. Cho'qim bu qanday qiladi? O'zgaradi. Ya akhawat. Ya'ni ey qiz qarindoshlar, qahva ichdinglarmi? Ikkinchisi qaranglar. Aqaratum hadihil majallata ya rijal deydi. Ey ala, bu jurnalni qanday qildinglarmi? O'qidinglarmi deydi. Endi ey ayollar, bu jurnalni o'qidinglarmi demoqchi bo'lsak nima deymiz? Qaratum aylik ko'plik shakli, ikkinchi shaxs shunday-ku. Endi buning ayollik ko'plik shakli qaysi? Qaratunna, xuddi sharabtunna deganga o'xshash. Qara'tunna hadihil majallata ya nisa. Ey ayollar, bu jurnalni qildinglarmi? O'qidinglarmi? Uchinchisi, fahimtumud darsal jadida ya abnai. Ey ballalarim, yangi darsni o'qidinglarmi? Endi ey qizlarim, yangi darsni o'qidinglarmi demoqchi bo'lsak nima deymiz? Fahimtunna darsal jadida ya banati. Ey qizlarim, yangi darsni tushundinglarmi? Qolgan o'zi anglashib, shanga bo'slarga topshiriq. Beshinchisi, amama kulli jumlatin fi ma yali sighatan lil fi'li deydi. Tuvandagi hamma jumlaning oldida fe'lning ikki dona qurilmasi bor. Sighatan degan gap, qurilmasi degan gap, sig'a, qurilma degan gap sighatan ikkilik shakli. Ikki qurilmasi bor. Ixtar sighata sahiha va akmil bihal jumla deydi. To'g'ri qurilmani tanlab, uning bilan jumlani to'liqlang deydi. Qaranglar. Istifhama sual so'rashninki alifi. Boshurun al-Qur'an al-yawma ya abnai. Ey ballalarim, bugun Qur'on deydi. Qaraydigan bo'lsa, ikki dona bizga qurilma berdi. Qara'tunna. Qara'tum degan o'qidinglar sizlar, erlar uchun, o'g'illar uchun. Qara'tunna ayollar shakli, ya'ni qizlar uchun, ayollar uchun. Unda bo'lsa bu yerga qizlarga berilgan shaklni qo'yamdiq yoki o'g'illarga berilgan shaklni. Qarab baqadigan bo'lsak, ya abnai, ey ballalarim debdi. Albatta ballalarim bo'lgan ekan, buning maskildigini qaysi bo'ladi? Qara'tum. Qara'tumul Qur'anal yawma ya abnai. Ey ballalarim, bugun Qur'on o'qidinglarmi? Ikkinchisi qaranglar. Mata bosh o'rin min Makkah ya ikhwani. Ey qarindoshlarim, Makkadan qachon deydi. Qarindoshlarim erlakan shunday-ku. Raja'tunna. Qaytdinglar sizlar degan fe'lninki erlik ko'plik, ayollik ko'plik shaklini berdi. Buning qaysini qo'yamiz? Ya ikhwani. Ey qarindoshlarim, o'g'illar bo'lg'achqa, o'g'il qarindoshlarni ko'rsatgachga bu yerga raja'tunni qo'yamiz. Mata raja'tum min Makkah ya ikhwani. Mana shunga o'xshash, buning qolgani sizlarga topshiriq qilib qoldi. Ta'ammalil amthila. Misollarni muloyiza qiling. Thumma adkhil kana 'ala al-jumal al-atiya. Undan keyin tuvandagi jumlaga kanini kirgizing deydi. Ya'ni biz kanini darsimizning 5 tushundigan, ya'ni kana fi'li naqis, ya'ni kamtuk fe'l bo'lib bu mubtada xabarlik jumlaning 5iga kirib, mubtadani o'zining ismisi qilib pash qiladi, xabarini o'zining xabar qilib zar qiladi degan. Masalan, al-mudarrisu fil fasli. Qaranglar. Al-mudarrisu fil fasli. Endi bu bir normal jumla. Normal jumla. Endi bu jumlaga kana kirmoqchi bo'lsak nima deymiz? Kana al-mudarrisu fil fasli qabla 5 daqiq. O'qituvchi 5 minut ilgari sinfda edi. Ya'ni edi degan tarjimasini birimiz bu yerga. Unda bo'lsa kana fi'li naqis bo'ladi, al-mudarrisning bo'ladi ismisi. Bu yerda xabar bo'lsa qabla. Xabar nima o'qiladi? Zivar o'qiladi. Qabla nima o'qildi? Zivar o'qildi. Xo'sh. At-tullabu fil maktabi. O'quvchilar nada?
Nada? Kutubxonada. Kanat tullabu fil maktabati qabla nisfi sa'atin. O'quvchilar yarim soat ilgari kutubxonada edi. Mana buningda mo tullab kanalimiz bo'ldi, ismisi bo'ldi. Qabla xabar oldu. Ummi fil matbah. Anam aşxonada. Anam aşxonada idi demek olsak ne deymiz? Kanat ummi fil matbahi qabla qalil deydi. Anam aşxonada idi qachon? Qabla qalil. Az vaqtdan ilgari. Qalil degan gap ozdan ilgari degan gap, ya'ni bayatdan degan gap, ha? Azdan ilgari anam aşxonada idi. Kanat ayollik shakli. Endi sizlar bu misollarni biz darsning boshida tushuntirdik. Sizlar tushundinglar deb o'ylayman. Endi tushungan bo'lsanglar, buni bu yerga shunaqa mos holatda ishlatilasizlar. Masalan, birinchisi al-mudiru fi ghurfatihi dedi. Mudir yatqida. Endi mudir keyingi vaqtni bada 1 soat ilgari yatqida edi demoqchi bo'lsak nima deymiz? Kana al-mudiru fi ghurfatihi qabla sa'atin. Vazir Londonda hafta ilgari. Kana al-vaziru fi London qabla usbu'in. Shunga o'xshash. Qolganini o'zing anglashlaysizlar. تأمل الأمثلة مثالا ملاحظة قلن ثم اقرأ الجمل الآتية مع ضبط الميم والحروف الساكنة الأخرى deydi. Misalni mulohaza qiling. Bizga bir misol berdi. Ondan keyin tuandagi jumlani o'qing. Ma'a dabtil mim val hurufus sakinatul ukhra. Mimni aniq bekitish bilan va boshqa sokinlik harflarni aniq bekitish bilan deydi. Biz buni tushuntirib bo'lgan. Mimni sokin bo'lib qolsa, mimning harakatini nimaga o'zgartiramiz? Pashga o'zgartiramiz. Ya'ni aqra'tum hadal kitob. Unda bo'lsa, hamda qaranglar. Aqra'tumul Qur'ana. Aqra'tum shundaqo al-Qur'on alif lamliq ism keldi. Alif lam beshidagi harfni qo'shishni talab qiladi degan. Unda bo'lsa mim sokin, buni nimaga o'zgartiramiz? Aqra'tumul Qur'ana. Ara'aytum hamidan. Qarang, endi bu yolg'iz bunda alif lamsiz kelgan vaqtda shunda bu masala chiqmaydi. Buni sokin o'z holatida o'qiymiz. Ara'aytumul mudarrisa. Ara'aytum al-mudarris keldi. Endi buningga alif lamni qo'shsak nima deb o'qiymiz? Ara'aytumul mudarrisa bo'ladi. Biz buni sizlarga tushuntirib qo'ygan. Xo'sh, unda bo'lsa misollarni sizlar tushundingmi? Qolganini o'zinglar o'qib olsanglar bo'ladi. Yana birisi nunda sakin bo'lib qolsa, buni zirga o'zgartiramiz, qaranglar. Manil valadu. Manil valadu. Ya'ni sakin mimda bo'lib qolsa pashqa o'zgartiramiz. Agar ta'da va nunda bo'lib qolsa zirga o'zgartiramiz. Qaranglar, birinchisi akaltumul mawza. Mimda o'g'ach akaltumul deb pashqa o'zgartirdik. Jalastum fil fasli shundaqo. Dakhaltumul masjida. Fahimtumud darsa. Fahimtum darsal fiqh shundaqo. Sami'tumul adana. Ya'ni azanni angladinglar. Fiqh darsini qanday qildinglar? Tushundinglar. Masjidga kirdinglar deganga o'xshash. Mada akaltum? Nima yedinglar? Bu nayt asan, bu masala chiqmaydi. Alakum hadhihi sayyara. Bu mashina sizlarningmi? Alakum alakumul. Mimda alakumul deymiz. Alakumul kutub. Kitob sizlarningmi? Man hadar rajul. Endi manni nima o'zgartiramiz? Manil fata. Bu ya'ni manil fata degan yigit kim u degan gap. Katabatit ayollik bo'lg'achqa bu sokinlik holati keladi ta. Buni nima o'zgartiramiz? Zirga. Katabatit talibatu darsa. Qiziquvchi darsni yozdi. Aynal mudiratu xarajatil ana. Hozir qanday qilib keldi? Chiqdi, ya'ni chiqib ketdi degan gap. Xo'sh, ta'ammal mana to'nikalarni mulohaza qiling. Biz buni darsdan boshida so'zlab bo'lgan. Ya'ni fillaga biz tutash almashlar, ya'ni domir muttasillarni qo'shmoqchi bo'lsak, mushxil holatda qo'shamiz. Darabahu uni urdi, darabathu uni urdi, ayol kishi urdi. Darabtahu uni sen urding, darabtihi uni sen urding, ayol. Darabtuhu uni men urdim. Darabtum buningga huni qo'shmoqchi bo'lsak, vona kelib qo'shamiz. Darabtumuhu uni qanday qildinglar? Udinglar. Xo'sh, endi misollar qaraydigan bo'lsak, ayna talibul jadidu, yangi o'quvchi qayerda?
Ra'aytumuhu. Uni qanday qildinglarmi? Ko'rdinglarmi? Ya'ni ra'aytum. Uni qo'shmoqchi bo'lsak, voni kelimiz ra'aytumuhu bo'ladi. Aynal hayyatu yılan qayerda? Aqataltumuha. Asli qataltum shunday o. Hani qo'shmoqchi bo'lsak, voni kelimiz. Aqataltumuha. Uni qanday qildinglarmi? O'ltirdinglarmi? Hada darsun sahlun. Bu oson dars. Afahimtum tushundinglar degan gap shunday o. Endi uni tushundinglarmi demoqchi bo'lsak, voni kelimiz. Afahimtumuhu. Voni kelib turib, undan keyin voni kelimiz. Aynal mudarrisun. O'qituvchilar qayerda? Ara'aytumuhum. Ularni qanday qildinglarmi? Ko'rdinglarmi? Mana shunga o'xshash. Endi bu misollarni tushungan bo'lsanglar, tuandagi jumlalarni o'qing, oldida so'zlangan domirlar bilan birga qo'shib o'qiymiz. Masalan, ra'aytumga humni qo'shsizlar. Deb qo'shimiz ra'aytumuhum. Ya'ni vona kelimiz, ra'aytumuhum. Fahimtumga hani qo'shmoqchi bo'lsak, fahimtumuha vona kelib qo'shimiz. G'asal tig'ichi huni qo'shmoqchi bo'lsak-chi, g'asaltihi. Uni yudingiz siz degan gap. Vajadtu. Huni qo'shmoqchi bo'lsak, ya'ni uni topdim demoqchi bo'lsak, vajadtuhu. Qataltumga hani qo'shmoqchi bo'lsak, qataltumuha. Qolgan o'zini ishlab boqma. 9-si adkhil al lit-ta'rif fi ma yali ala al-ism al-mudaf ila zu 'inda al-luzum deydi. Endi ta'rifning alif lam edi. Ta'rifning alif lam degan gapda iniq o'zgartiradigan alif lamni tuandagi zo'ga qo'shilgan, ya'ni muzaf bo'lgan ismga keraklik lozim bo'lganda, ya'ni lozim topilganda kirgizing deydi. Ya'ni diqqat, bizga bu yerda ikki dona misol berdi. Indi kitabun zu ghilafin ahmara. Menda qizil tashliq kitob bor. Ya'ni zu degan nima? Liq, tashliq, qizil. Am ahmar qizil. Ghilafin ahmara. Xo'sh. Aynal kitabu zul ghilafil ahmari. Aynal kitabu zul ghilafil ahmari. Qizil tashliq kitob qayerda deydi. Qarab baqadigan bo'lsak, al-ghilab yerda qanday keldi? Alif lamli holatda keldi. Al-ahmar qanday keldi? Alif lamli holatda. Liman zakal baytu zu babin akhdar. Avu yeşil ishiklik uy kimning? Yeşil ishiklik uy kimning? Qarang, endi bu yerda babinga, ya'ni zuning muzofi bo'lgan alif lamga, buning alif lam kirmagachga akhdar qanday qilmadi? Alif lam kirmadi. Men zalikal fata zu nazaratin saghiratin. Kichik kuzaynaklik o yigit kim? Mana buningmi zu nazara. Zuningki mudofun ilayhisi bo'lgan nazoratga alif lam kirmagachga sag'iratin qanday qilmadi? Alif lam kirmadi. Endi bu yerda sizlarga nimani o'rgatmoqchi bo'lmoqda deganda, bu yerda zuning mudofun ilayhisi bo'lgan so'zga bir sifat qo'shilib kelgan. Qanday sifat? Masalan, nazoratning sag'ir qo'shilib kelgan, babinga akhdar qo'shilib kelgan, tabibunga mashhur qo'shilib kelgan. Demak, zuning mudofun ilayh, ya'ni qo'shilib kelgan so'zga bir sifat qo'shilib kelgan. Bu sifat buning qanday qiladi? Agishidi. Biz buni darsimizning 5 so'zlab bo'lgan, ya'ni nazara alif lamnoq bo'lsa, sag'iratni qanday qiladi? Alif lamnoq holatda keladi deymiz. Zakar rajulu zu haqibatin jamilatin tabibun mashhurun. Avu chiroyli somkiliq odam mashhur doktor. Qaraydigan bo'lsak, zuning mudofun ilayhisi haqibatin. Buning sifati jamilatin. Haqibatin alif lamsiz kelgachga jamilatin alif lamsiz keldi deymiz. Nazala minas sayyarati shabun zu thiyabin nazifa. Mashinadan pokiz kiyimlik yigit tushdi. Zakal fata zu sha'rin tawilin talibun jadidun. Avu uzun chashliq yigit yangi o'quvchi. Mana shunga o'xshash. Shunda bo'lsa, buning oxirini o'zinglar tarjima qilinglar. Bu sizlarga topshiriq. 10-si iqro'il amthila. Tuandagi misollarni qanday qiling? O'qing deydi. Thumma kawwin jumalan mithlaha musta'mil al-kalimat allati bayna al-qawsayn. Ondan keyin qawsayn ikki tirnoq degan gap. Ikki tirnoq o'ttirsidagi allati so'zlarini ishlatgan holda uningga o'xshash jumlalarni tuzing deydi.
Misalni o'qiymiz aldi bilan. Akuratal qadami la'ibtum am kuratas salla. Futbol o'yindinglarmi yoki basketbol o'yindinglarmi? Biz bu xil shakldagi jumla qurilmasini darsimizning 5-ida so'zlagan. Qaraydigan bo'lsak, bizni ikki ishning birini so'moqchi. Ya'ni futbol o'yindinglarmi, basketbolmi? Biz bu jumla tuzishni qanday qilamiz? So'moqchi bo'lgan, bilmoqchi bo'lgan ikki so'zni jumlaning ikki beshiga chiqamiz, fe'lni o'tirga kelamiz. Ya'ni akuratal qadami la'ibtum fe'l o'tirga keldi. Am kuratas salla yoki futbol basketbol o'yindinglarmi? Muhammadan ra'ayta am hamidan? Muhammadni ko'rdingizmi yoki Hamidni ko'rdingizmi? Kitabal fiqh akhadti am kitabas sirati? Fiqh kitob o'qidingiz, akhadti degan gap, elish degan gap. Oldingizmi yoki tarix kitobini? Xo'sh, endi misolni tushundinglar deb o'ylayman. Mashq kelaylik, birinchisi qaranglar. Darabta Abbasun Mahmudun. Abbasni dedingizmi, Mahmudni dedingizmi deb so'moqchi. Bizni so'moqchi bo'lgani Abbas bilan Mahmudning ikkisining birisi. Unda bo'lgan ekan so'moqchi bo'lgan ikki ishni jumlaning ikki beshiga chiqamiz. Ya'ni Abbasan darabta am Mahmudan. Qaranglar. Sharibta asirul burtuqal asirul anab. Apelsin suyu ichdingizmi, üzüm suyu ichdingizmi demakchi. Bizni ikki ishni so'moqchi. Apelsin suyu yoki üzüm suyu. Bu ikki ishni jumlaning ikki beshiga chiqamiz. Asirul burtuqali sharibta am asirul aynab. Ya'ni portaqal suyu ichdingizmi yoki üzüm suyu ichdingizmi? Uchinchisi qaranglar. Ra'aytum sayyaratul mudiri sayyaratul mudarris deydi. Mudirning mashinasini ko'rdinglarmi yoki o'qituvchining mashinasini ko'rdinglarmi demakchi. Unda bo'lsa bu ikki ishni beshiga chiqamiz. Qaranglar. Asayyaratul mudiri ra'aytum am sayyaratul mudarris. Mana shunga o'xshash. Buni tushungan bo'lsanglar, oxirgi ikkisi sizlarga topshiriq qilib qoldi. And 11-si bu nihoyatda bir muhim bir mazmun. Tuandagi so'zlarni o'rganing deydi. Bu sizlarga topshiriq. Bu odatda sallarninki masalan nisfun deganimiz yarmi degan gap. Yarmi degan gap 2ning birisi degan gap. Thuluthun bucho 3ning biri degan gap. Rub'un 4ning birisi. Khumsun 5ning birisi. Sudusun 6ning birisi. Sub'un 7ning birisi. Thumunun 8ning birisi. Tus'un 9ning birisi. Ushrun 10ning birisi. Buni sizlar pishib yodlaysizlar. 12-si kavvin jumalan musta'milal kalimatil atiya. Tuandagi so'zlarni ishlatgan holda jumla tuzang deydi. Xo'sh, dakhala kirdi, bahasa an izdidi, al-usbu'ul madi o'tgan hafta, al-bariha oqshom, ziyara yo'qlash, zu liq nisfun yarmi. Bu so'zlarni ishlatib turib har biriga birdan jumla tuzinglar. Bu sizlarga topshiriq. Xo'sh, unda bo'lsa vaqtdoshlar, bugungi darsimiz shu yerda oxirlashdi. Inshaalloh kelarki soatlik darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum.